Joy sotiladi. Assalomu alaykum hammaga. Ellikkala Jasorat degan ekan. Avvalgi odi bir Amrabat bo'ldi dedi. Keyin bir yana bir narsa bo'ldi dedi. Hozir Jasorat ekan. Shab tushuntiramiz ekan endi. Laylakdan o'tib kelaversanglar teplitsa bor. Teplitsani yonidan o'ngga kirib kelinadi. Ekranda egasini, uy egasi deb yozib qo'yibmiz, telefon nomeri. Uyning egasini nomeri shu. Tak, jami yer maydonimiz 70 sotix yer. 2 dana joy solingan, ikkisi ham sotiladi. Hozir yana birinchisi. Hammasini ko'rsatamiz hozir. Videoni uzmay 2 joyni ham ko'rsatamiz. Jami 70 sotix. Telefon rasalar so'rashsalar, ikkisi ham sotiladi. Yana bu birinchi uyi, yana bu yeri oqar suv yeb turibdi, suv, gaz, hamma narsa bor. Yana bu ikkinchisi. Ana ikkinchisi. Hozir buni tushirib bo'lamiz. Da shona qarab ketamiz. Shu yo'l bilan ikkinchiga boriladi. Uy hamma yerlar shu 2 joyniki, hammasi sotiladi shuni. Yana oqar suv yeb turibdi. Yana yeri. Yana bu uyi. Uy egasi deb telefon nomeri yozilib turibdi. Uyning egasining nomeri shu. Pulini necha dedik buni? Pulini necha aytadi dedik buni? 30 ming bu. Buni puli 30 ming. Uyni bo'y arg'isi yashalib turibdi. Bunda hech kim yashamaydi hozircha. Shu talqanib turibdi yana. Poli ishlanib, ishlari qurilib. Bu 30 ming dollar. Nishatib bo'linadi, nechik bo'ladi u yoqini telefon turib egasi bilan so'zlashaverasizlar. Montajlar ishlangan, toklar o'sib turib, saman sovg'urilgan, poli ishlangan. Bu 30 ming dollarligi arg'i yashab turgandan ko'rsatamiz hozir. Arg'ida o'zlari yashab turibdi. Mana hali ko'chib kelmaganlar, yana remontlab taqab qo'yibdilar. Bir yera qiziqadigan, mol boqaman, yer ekaman deb qiziqadigan odam olsa bormi? Bir hazratib yashaydi bu yerda. Oqar suvi yeb turibdi, gazidan muammo yo'q. Yer katta. Ish qilib zo'r. Shular tanishtirdik yana. Ağaçları montajları ishlab turibdi, loydan solingan. Pechlar ham qurilib bergan har ehtimolga qarshi. Ertaga garantiya yo'q-ku, gaz mabodo bo'lmagan taqdirda tirs odam tashiysiz yonadi. Gaz bor, lekin qayta-qayta so'radim, gaz bor. Bundan chiqamiz ekan, xonalari eshikni bu yoqdan sirtga chiqib ketadi, eshik ham bor. Hozir endi ilavering bu yerga ketamiz. Bu yoqdan chiqadi eshik yana. Endi hozir bu joyga ketamiz. Bu katta yo'l yana, mashina o'tadigan katta yo'l. Mana bu yerdan keriladi, xohlasangiz bu yerdan ham yo'l qo'yib bilasiz, hammasi o'zingiz xohlasangiz bu yerdan yo'l qo'yasiz. Hozir yana shunday boramiz, endi shura boramiz. Ikkinchi joy shu, hammasi yer shularniki shu. Shundan buni puli 30 ming dollar. Hozir videoni uzmaymiz, izini davom etadi. Endi orqa taraflari yer yana. Hozir endi ikkinchi uyni ko'rsatamiz, uni bahosini aytamiz. Oqar suv bor ekan. Katta yo'l. Yana bu uyini. Shu yo'lning bo'yida. Yana bu yop. Rechka. Shu yerda suv o'tgan shunday. Yana bu daraklar ham bizlarga qarashli dedi. Shuni yo'lning bo'yida dedi. Yana bu hamma daraklar ham bizaniki dedi. U zinak bor dedi. Yana zinak. Shu zinakning yonidagi daraklar ham bizaniki dedi. Xo'p, bu ikkinchi uyimiz endi. Bunda yashab turibdilar yana shu. Shu atroflari shu yana shu 70 sotixning hammasi ichine kiradi. Endi kirib keladigan yo'l yana. Ana hozir ko'rsatgan yuz bu yoqda, bu yerda garaj qurib qo'yibdilar. Bu uyda yashab turibdi ekanlar o'zlari ikkisini ham. Orasi 2-3 yillikda yilini aytib yodimdan chiqdi уже. Toza solingan uylar endi bir avval eski joy emas, yana bu tushirgan uyimiz. Hoppa. Manaki. Hamma yeri meva bilan o'ralgan. Yana uyning ko'rinishi. Bu 40 ming bular. Bu uyda уже yashab turibdilar, gaz, svet hamma narsasi o'tib turibdi. Hamma narsa ishlab turibdi. Buni 40 ming dollar aytdi. Arqani 30 ming dollar aytdi. Telefon rasalar uy egasi deb yozib turibdi. Kimga nomi kerak bo'lsa, kimga qaysi kerak bo'lsa, kim qanaqa qilib kelishadi, hammasini telefon nomerlar orqali gaplashasalar. Orqa taraflari yonida ham yeri bor. Kirgandan shunday hol kutib oladi bizani. Uydagilar o'tirib bir ovqatlanadigan yer ekan. Bu yoqda bir xona. Спальня deymizmi endi, har kim o'ziniga moslashtirib oladi. Bu yoqda bir zal. Shunday. Bu 40 ming dollar deb turibdi buni. Ostan kelishaverasizlar, telefon aytib turib. Xohlasanglar hammasini olarsizlar, ish qilib ko'rasizlar. Xohlasanglar bo'lib-bo'lib. Bu yerda bir xona. Endi o'zi koridorga yetgan, bir uydagilar bor ekan hozir. Oshxona, oshxonadan mana dusha o'tamiz, şimdi kladovka kutib oladi bizlarni. Bu yoqdan orqa tarafga chiqib ketadi eshik. Bu yoqdan ham chiqsa bo'ladi, bu yoqdan yana bir xonasi bor ekan. Shunday videorolik bo'ldi. Kim kerak bo'lsa uyni egasini telefon tutib kelishaverasizlar.